Bizdan chegirma narxda Monix brendi ostidagi televizorlarimizdan sotib oling va bonus ekranni ham qo'shib beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Siz mijozlarimiz uchun Monix brendi ostidagi televizorlarimizga chegirma boshladik va qisqacha ma'lumot berib o'tib ketadigan bo'lsam, ushbu televizorlarimiz Android platformada ishlaydi va качество lari Full HD, ya'ni 1080p qo'llab-quvvatlaydi va ushbu televizorlarimizni ekrani IPS ekran bo'lib, to'g'ridan va yondan, burchak ostidan ko'rganlaringda ham качество si umuman o'zgarmaydi. Va ushbu televizorimizni pultlariga keladigan bo'lsak, mana pultlarni ko'rib turibsizlar, ikkita pultli bo'ladi. Bittasi обычный va bitta smart pulti. Ushbu pultimizda mana голосовой управления larigacha bor va ushbu televizorlarimizga Monix brend tomonidan официальный 2 yil kafolat beriladi. Va narxlariga keladigan bo'lsak, siz mijozlarimiz uchun 32 lik modelimizni 1 million 280 ming so'm qilib beramiz va 43 talik modelimiz bo'lsa 2 million 50 ming so'm qilib beramiz. Va bizdan kelib Monix brendi ostidagi televizorlarni xarid qilgan mijozlarimiz uchun bittadan bonus ekranni ham qo'shib beramiz. Va video обзор imiz yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lish tugmalarini bosishni unutmang. Shu kunlarda televizor olmoqchi bo'lgan yaqinlaringizni jo'natib qo'ying.